Assalomu alaykum. Siz bilan bir piyola choy ustida ko'rsatuvi. Biz hozir O'zbekistonning eng katta oshpazi. Ozib keldim oldingizga, shuni yana temirish. Qanizlar o'zyapsizmi? Odamlar nima deydi? Odamlar har doim nima deydi? Men tekstini bilmayman lekin. Hammasi jonli ijro berdi. Ma'lumoti nojiz, o'zi qoplagan soqqa. Hamma joyda xuddi uyda maspa yoki qo'pdi. Nomeradin ku blogerlar ichida. Moskvada nomeradin mana mana shu bo'ladi. Qo'rqmang, qani birinchi yoqqa olib o'tib ketaman biz. Sekingina. Do'zaxda ushlab olib kelyapman mana. Ma pichitlar sotib, men qatta nima qilib o'tmayman. Rossiya tomonga qilib o'tmayman. Nimaga arusha ko'tayuras? Kimlardir qo'rqatishmi yo'q, qani? Bu yerda qanday qilishimiz, qanday bo'lib zamondaymiz, qanday направление будем развивать. Formula olamiz kerak. Aha. Yerisiga bo'lmasin lekin. Qachon qilamiz konsert? Qachon aytib o'tam? O'zbekchilik o'rtadan. Peterga kelib sizni ko'rmay ketsa, bu Peterga kelgan hisob bo'lmaydi. O'zi Afro Moshop. O'z moshin chiqib ko'ramiz. Birinchi balkan qancha? 60-70 ming dollar. Moshinangizni ko'rsating. Aka o'ylab qoldim, Surxondaryodan ham vegan chiqdimi deb. Toki nima ish qilasiz, shuni ham aytib o'taylik o'zi. Nimaga sizlarga faqat ish qidirasizlar? Qancha oylik to'laymiz? Qancha oylik olasiz? Nima uchun unday olasiz? Qancha to'ldir o'z uchun? Revolyutsiya shu temadan boshlangan. Мигрин кейн таныштырама. Это Александровский стол. Да, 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 просто Саунд. Балкона нету. Витя, пару слов про корабль. Четкий корабль. Çıktım Moskova'ya geldim. Moskova'da bugün kaladigo işler köp. Mamayev School Boston interview oluşum gerek. Meripriyatiyası bor. Mauçum podcast yuma atılışımız gerek. Birlikte magazinler bor görüşüm gerek. Analiz sıfatı da. Nuh hulas kaladigo iş köp. Moskova'ya gelip koyundum. Soğuk tur böyle. Nefim mazda yok. Hangi mazda mı? Vahşi işler gerek. Çünkü hoca çıkarmız da. Biz rok. Bol ablan görüşeceğimiz. Moskova'da yalnız zür videolar kuladı. Oğuz yine tuhtatıyla. Bir de like koydu. Ekem itariye müsallama. Bu nasıl? Mavu şey var. Kiyo oldum. Карайдер. Аэропорттан чыктым. Влад, привет. Он вспомнил, что он блогер и достал камеру. Смотри, как дела? Хороший. Все хорошо? Хорошо, да. Соулы. Он будет сегодня работать. Наконец-то они мне заплатили. Нет, Влад сегодня будет работать, тусить будем. Может быть, жизнь московского парня, который делает тусовки. Делаю я их по-своему, по своему вкусу. Ни о мнении чужое не спрашиваю. Все, будем тусить. Ты тоже снимаешь, вот и снимай. Сроч, мана, хамма оқатларды қилиб, ози мана мани угасит қиляпти. Раҳмат, Сроч. Ош бўлсин, аки. Раҳмат, раҳмат. Ҳамма сизлар учун. Боризга шукр. Ози яна чиқамиз, бу ерда кўрсатаман. Столни ваши шикарни қилиб қўйган. Бу нима бу? Тандир кабоб, аки. Ух. Манга еш мумкин-да бунақа нарсалар? Бунақалар мумкинсиз. Ха, манга кўкат, бунақа еш мумкин, ха. Как Рустам ака сказал, нужно. Нужно, нужно. Так меню, исходя из вашей диеты, делали, братан. Да. Смотрите, да, чтобы он ни в чем себе не отказывал. Да. Нормально, да, Усмана? Фрукты и она диета, блядь. Конечно. Фрукты и казанка. Да, да. Не-не. Олинг? Йорганам, йо, блядь, ольминг. Просто ольминг. Олинг, дед. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz bilan bir piyola choy ustida ko'rsatuvi. Biz hozir O'zbekistonning eng katta oshpazi Rustam aka bilan turibmiz. Yaxshimisiz? Sizlarni yaxshimi? Sizni ko'rganimdan xursandman. Zaimna, brat. Va nihoyat ozib keldim oldingizga, shuni yana semirish. Qanisizdan o'zyapsizmi? Bo'ldi, bo'ldi. Tayyormiz semirish. Gavel, sizlarni yaxshimi shuni? Rahmat, rahmat. Qo'ylaviy. Hammasi yaxshi. Oilaviy prema. Akrafachi. Eng muhimi shu, oilaviy hammasi bunday bo'lsa qolgani bo'laveradi. Shunday-da. Qani shar. Qani qani. Men yeb keldim. Yo, yo, bitta, bitta, mana bu tandir go'shtda. Qani, davay, davay. Kayfiyatlar qalay? Buzib qolmadingmi? Давайте бо'lsam, сразу ашвадан boshlab qizib olamiz bitta. Ketdikmi? Vlad, погнали. Hammasi jonli ijro berdi. Nima deysiz? Shunga
Odamlar nima deydi? Odamlar har doim nima deydi? Samimi gaplashaylik Odamlar nima desa desin tashaylik Qo'rqishni o'ynashni yashashni boshlaylik Odamlar nima degandi Yaqinda xuddi bekanadi Ishing bu o'yin jiddiy emas qo'llab quvvatlagan kamandi Odamlar nima degandi qo'yma qo'y What you like Bugun tuni kun ishlari Man tekstini bilmiyman lekin yosh bo'lar lekin andaro qaratdim soqqa ma'lumotim mavjud o'zim qoflagan soqqa hamma joyda xuddi uyda mashqa yoki boqqa 20 soat dam olganim yo'q ha shuning uchun ham qo'yman yonimdagi ro'yxa xalajili to'la qolla doim bo'lsin ko'ryapsan berdi vaqtcha zanjiga ayt Skandar nomer 1 ku blogerlar ichida. Moskvada nomer 1 mana mana shu bo'ladi. Vay, yig'lagim keladi ko'rib, yig'lagim. Yaxshimisiz? Yaxshi. Jonim tengchimi? Bular o'zizmi? Davay, zaxodim. Yaxshi. Qo'rqmang, qo'rqmang. Qani, yuring-chi, vaqt olib o'tib ketaman biz. Sekingina. Yo, bu tarafdan olib o'taman, ketdim. Orqaga ketadi. Bormi? Ha, ketdik, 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 davay. Do'zaxdan uchlab olib kelyapman mana. Ay. Turuş, bir narsa qilib bering shu bolaga. Sirozi qorniga qarang shu bolaga. Go'sht yeysizmi, osh yeysizmi? Osh yeyman. Qaynatilgan guruch. Osh, ha, qaynatilgan guruch. Brokkoli. O, o, o. Go'sht yeyman. Somsadan beri gapiraveradi bu. Siz ham vegetarianiz bo'ldingiz, ha, xolisdagi. Arxizdami? Yey! Bitta kemada ekamiz, bo'lsa mana bizniki. Mana biri. Uzumdagi egasini so'ramadigan yaxshi umrbachalar aytgan. Qani siz qani? Ajoyib aka, o'z qanday? Ozib qopsiz siz ancha. Dieta qaraylar, dieta. Tandircha. Tandircha, da. Osh bo'lsin. Шеф повар. Мара, мара, мара. Самый лучший шеф повар. Давайте попробуем крабов. Теперь и в Москве тоже. В Москве, да. Давайте. Давайте. Ай, к тебе корчер вахляпки. Gök burçakta, Skandar Makedonski kızıl burçakta, Şarif, Habli vaziyat. Peki, dahşat yomur yomur yaptı bak şey, işte ortası, şimdilik aynı yomur yomur yaptı. Ya, ya kaçıp basmanızı istek bir kral, basın yeti gel. Gel. Uf, böyle. Skandar, sağ ol bu. Sağ ol, görüşürüz. Tamam. Merhaba. Ne kadar aruşa götürüyor lan? O zaman. Ya, seriyoz bu. Şimdi nerede korkarsın yok, anne? Yok, burası spor zavga borunuyor çünkü. Krasavçı. Yok, ben yok. Ben yok. Ben yok. Tverskaya ulitsadamiz, sonra keldik. Bilin, yomg'irdan shunaqangi suv bo'lib, daryo bo'lib oqyapti. Вообще.
Dostlar, bana tu orada Kremlin. O zaman bana Şarif'te. Hopkirli Gassinsa'ya. Gassinsa'ya konuladı bugün Şarif. Ertege. Yani uçuruşağımız katta podcast oluşka. Şarif, yakışı da mı olayın? Hadi şey bırak. Ertege podcast olalımız. Ötürü bir subat kılalımız. Karoçi ofiske boramız. Ofiste aviakassa. İyi ötkür diyem. Karoçi işleri bor ofiste. Abos. Tamam Murat. Kana abos. Yaxşı aka. İşler böyle yaptın mı? Sertki hava. Sağ olun lan. Rahmat. Siz GoPro kanı? GoPro hep ofiste. Hazır olamayan blokta başlayalımız da. Yap yok. İtogi ötkürdü koldurup Şahzot götürü oldu. Şahzot. Privet. Selamun aleyküm. Dobre utro. Ne yok deyiz? Blok ispalı. Ne bak ya? Вообще не возьмёшь. Ты про камеру вспомнил, да? Как да, другое? Все хорошо. Диодный как вспомнил. Отлично, сладко. Мы куда приехали? Приехали в офис работать. Адрес? Новая Басманная, 12, строение 2. Метро Красные Ворота. Да, киттик. Ну, заодно учинчи тачкап. А вас гош самс. Офис изгарбты. Зуэр. Энди зуэр бухты тачке. Шлешке бемалу. Финансы, финансы кетты бер, да, яны? Канака планла? Это оргструктуру мы разбирали на следующий год. Поэтому это примерные наброски, планы. Кенильга, да, кенильга. Кондек лучше. Как будем взаимодействовать, какие направления будем развивать. Zor. Arkadaş sana kapalı. Kanalsız. Şahşı mı? Hoş. Dur bir ekranımız. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Yaşşı mısınız? İşler böyle yaptı mı? Savunları, sayfiyatlı. Rahmat, rahmat. Hazır. Dur bir ekran. İnsanlar selamun aleyküm. Ben Moskva'ya köp kelaman, Peter'ye köp kelaman köpçülüğü soruydu. Siz kanaka kelasız, biletlerini kayardan olasız dedi. Oziyle karaylar da. Agar men kele, bilet işe tamamı sağ ol. Bırak beni keçiradı mı? Konechne keçirmeydi. Gülerim, hani? Kelamız. Ozgın bolup kelaman. Bırak da oldu ki. Kuda okulası. Her kegende bir 5-6 kilogram olup, biletten çutki narflarda olup, man bu bora borka, man şimdi kırıp, şılıp, in tagini kaldırıp, kıberişen. Ve yorga bir porsiya aç bilen. Bak işte, sizdan telefon qilishadi-ku. Yana skidka qilib beramiz 500 rubldan. O. Konsta promo kod. Konsta 500 rubldan 500 rubl skidka. Keldik. Murojaat qilasizlar. Rahmonov Airways. Moskvaning sentrida, Piterda ham, Moskvada ham, O'zbekistonda ham bor. Xullas, hamma ma'lumotlar Telegram kanalda bo'ladi. Uchamiz. Demak yana yig'ildik shu yerda. Sharif, Yandar, Gir, Bolla, Yonka, Montaj, O'zbekiston podkast olamiz burada. Birinchi o'tirib o'tirdik. Iskanda? Nima bu? Mikrofon aka. Qanaqa mikrofon? Portlar oladi aka. Aha. Qidiradi. Xo'sh, raspakovka. Kelinlar sandiqchasidek. Yandar? Qatga? Qo'ysasiz, o'tiramiz gaplashib. Sharif, 4-5 ketasiz-ku, to'g'rimi ertalab? O'tiramiz ungacha. Yig'isi bo'lmasin lekin. Yo'q. Sharif mana yashagan joylarni ko'rib ketyapti. Mana qayerda yashagansiz? Mana shuni prema orqasi, hozir mana bu yerdan kirish bor. Qayerda? Bizda mana. Aha. Marti mana qatga do'm turibdi-da. Aha. Undan keyingisi. Mana 602 ni. Aha. 616. Bu yerda? Ha, 608, to'g'risini aytmayman. Mana qasiga turibdi, o'shandan keyingisi. Mana mana shundan kirgan. Yo'ldan chiqardim. Mana bu hozir yuraveramiz, o'tsa payiq. Ha, qani shu yerlarda yashab yurgansiz-ku? Ha, chiqaman. A можем свет включить? O, qanda, mana bu yerda, mana bu yergacha kelasiz, pishkom. Aha. Bu yerdan bunday o'tib, o'rmoncha bor. O'rmonchaga kirish. Aha. O'sha o'rmonchadan to'g'ri u tarafga chiqsangiz, Vidagon teatr bor. Biz boya o'tkir bilan ko'rdik. Vidagon teatrida oldin o'sha Jushes binosi joylashgan. Mana mana mana. Mana bu yerdan mana mana do'koncha bor. Do'konchani oldidan to'g'ri kirib ketasiz, через лес. To'g'ri, через лес chiqqaningizda bu yoqda как раз Vidagon teatrida Jushes bo'lgan. O'sha yerda ishlardik. Bu yerdan nima ish qilardingiz? Kalyan. Kalyan bor. Taqdirni qarang, mana hozir taksi bilan aeroportga ketyapmiz. Hamma shu yashab yurgan joylaringizni ko'rib ketdingiz-da burdan. Aytmang. Nostalgiya bo'ldimi? Да, совпадение жесткое было. Да. Возле Шереметьево, помню, я мы открыли, хайолом я келдил, открыли айтсам, да. Открыли Зеленоград, Кобор, Пьет, Дюшевский, да, айтсам, ханды, был аркан, да, пуля, да. И посмотрел варианты, как я могу сам съездить. Ну, центр я хочу петь на Киев, на Поломан, да, пуля, да. Я думаю, что мы куда-то туда уедем. И
Мне было страшно думать, ну, возвращаться столько там до Зеленограда, если мы в центре будем. И когда мы базировались в Зелике, я такой, особенно Кечхурон, оно комап, ресторан комап, дюшес там башка, пока дюшес был. А дюшес как раз меньше леген джой. А, йовы. А, уже джоймас, меньше леген ресторан уже башка бино, да? И единственное, что диджей барка, караоке даги, халям уже. Вот, я зашел, он вообще такой джинновым кол, да? И говорю, кем микрофон, кем ты будешь петь две песни, да, вдруг без очереди тебе можно, да? Kelam stro başlar aytganmiz bilan DJ bilan. Aya tasha berasiz. Qo'yaman, tasha berasiz, qo'yaman shu yerga. Xo'sh, shunday atmosferani zavodiyada poменял kirib. Да? Ha, он своё дело умеет, да, дело. Anaqa. Nostalgiya, конечно, прям масса была. Но жаль, вот кроме DJ никого не было из таких. Ну, DJ bola как раз-таки eng ko'p men bilan aloqada turgan bola-da. Buran UFC haqida gaplashamiz. Aya ham shu yerda bo'lgan. Mega. Yok yok, Megamas Лига, который чуть подальше. Да, все, все, все. Я же показал, что-то там Лига, а? Что-то такое, Лига это даже, смысл, да. Леруа на Алтметерсу, Леруа Мерлина. Леруа на нам открытие, Лига. Короче, отпуск удалось. Да. Так, час на уикенд Москва кипит, да? Да, красавчик. Всегда рад. Келинг Москва, любое время, когда будет скучно. Обязательно мимо. Конечно. Концерт кламыз мы? Конечно. Хочу кламыз концерт, хотя бы айту это. Давайте февраль. Февраль, га. Февраль. Москва, Питер. Волла не вады, если комментарии ге ёзили. Ну, давай, есть чё. Шарик мара, розы, амасы. Өткен розы. Февраль да, одамлар не вады, иди, концерт кысак. Бөлі. Питер да мара розы. Одамлар не вады. Аэропорт келдик, Шереметьево, Өзбекчилик, Өртада. Birinci etaj geçti. Uf, bulli. Toshkentda sentrda kafeshka qilishgan. Bu xuddi shu tabiiysi. No, kak, bunchalik chiroyli emas, просто toshdan suv tushib turadi pastki etajgacha. Uf, kartoshka. Kartoshchka bomba. O'tgan? Что скажешь? Очень вкусно, брат. Маза. Белоруссия ван лоу. Конечно, ненадолго прощаемся. Мы Янгельчан отказамыз. Хабан хабласа. Ойла, хаман ойласы бур. Батанчаге кайтамыз. Гюргамыза хурсамыз. Впечатление яхшы мы самое главное? Конечно, факат хори оксан кинг сэвар яңғыр мэс. Яңғыр не, это не прикольно. Бізді яғады ёк. Хайрлашилы. Давай, рахмат. Классно. От души. Келинга салом айтып қой. Да. Давай. Давай, брат. Папаша. Торпеда. Айтасыз. Номер один. Исан чкормай. Номер один. Шүкір. Тенчкені Исан Оман Чурал ұтты амасын. Да. Да. Салам алейкум. Арсло. Ма уже Питер дала. Озы Арсло Мошо. Озы Мошо чықып көрамыз бірінші. Мошо қача. Питерге келі сізді көрмей кетсе, бұл Питерге келген қысо болмай. Кәпе, рахмат озы бар бір сізді красавец айыз бір көрамыз. Қанча қолдыз сумасы? Қаражатлары бұлан, хамасы бұлан, Германиядан келген мошына тур. 4 миллион. Салкам қанча? 60-70 миллион доллар. Как раз мошнаны калтынан чётко қылып, Арсломы алмаштырып берді, вообще. Енді мана, ақиқи калтыға ұқшады. Ана енді Мерседесті калтыға ұқшады. Да. Сіз өзі кем ба, қане? Мошнаны калты. Сіз қачан білсіз болады, біласыз ма? Яқшы нәрсе подарка қылды ма, яман нәрсе? Бірінші өзінікіге қарай. Өзінікі нәрсе бар ма? Яқшы нәрсе. Кетіген мошнаңызды көрсетейін. Зоғдан көріп, тоқтайын. 18. 18. Motor. 3 litr dizel. Dizel. Siz bilan. Bir xil biziki bilan. Mercedes bilan. Чистый Германия. Немецкий сборка. М пакет. Германия дан опкет. 21-чи 50 дизельный колесосы. Бесключевой доступ. А, да? Комплектация с канака? Кани? Полный. Ух, моя шкура, дыго. Вай. Вай. Пол панорама. Вай. Ёбус. Ух, чувствуется. Проекция. А, проекция бора. Спорт режим боганда, таблога хорошо. Узгарат рангнар коррепшн. Спорт плюс ксис. Привет, я не игра. Пошли. Ну, а то пробег. Или брми пробег. Питер Киган. Mana bu tepadagi sos ko'ryapsizmi? Buni Germaniyada bo'lganda boshqa-ku ekstremniy. Aha. Bu yerda 102 qilish kerak. O'shani perishivat qilish kerak, o'shaning uchun sistemalar shib ekstremniy o'zi. Ay, bu sosda turibdi prosta. CarPlay. Men mana bu CarPlay'da ketaverasiz. Bilen salonchasi вообще mushni ekanda. Yangi mushni avtodan. Yo'q-a? Oh, bilen. Harman Kardon. Вообще мощный аппарат.
nasip olsun. Dostlar, her biriyle yani şuna hangi toçokka loyuksuzlar. Arson, tabriklayayım mı? Yaşı günlerden haydi. Siz bunu kurmadınız. Ha, prisoskası mı var mı? Dandu. Sizge havas koyduk. Ay, böyle. Bagajlarım normal ne? Ham paska yem çattı bir ağır. Yeah. Nu kanay bana öz haydadız kanay. Sedandan keyin istesin de bu zor. Zor ha? Tim bol hozirge havoda. Moshnist yurishi ham ushlashi. Bunda har qanaqa bezapasnost bor da agar palasani o'taman desiz. Ha, de. Yoqmasiz. O'tdir. Ana shu narsalar neprivichni paka biz. Bizda pavorochik bormi? Bunda haydaydiganlar pavorochik yoqadimi? A bayslari ha, hozirda. Men diskalari ham chiroyli ekan-da. 115 mingga. Balon qo'ydim. Шкофка Nokia. Мишлен қоймоқчи едим. 115 000. 115 000. Зимний. Зимний, да. Нимала қиласиз энди бу машинага? Жана қилдим. Нимала қилдингиз? Полный стяп клей. Ага. Вес кузов бронь. Полный. Фонар чёрный. Ага. Передний фонар хамелеон күндүз күнү қораяды. Ага. Кечаси мамдака свет болот. Көрсөңүз чёрный тұрды. Кечаси мамдака свет болот. Ага. Чёткасы мамдака хромды. Чёрныйга покрас. Полностью керамика. Салон полный керамикада. Битта коунный диски қолды 21-й жыл. Чёрный глянь. Всё. А так хама нарсасы бар, бу машинага лишний сыр колхоз. Просто бомба, да, бу? Яхшы күнлеріңізді хайдай. Сізді машинаңызға міндім. Аха. Өзім алып бердім, лекин. Бердіңіз, білдіңіз бе? Да. Бірден айттыңыз ғой, хайдан дедіңіз. Да. Шуна отырдым, шуна хайдадым, вай. Ішімде вай. Катта машина бар, басқачады. Эх, Құдай бізге насип қылсын дедім. Мен. Хавас. Faqat belay zayis. Da. Belay zayis. Havas qısaylar, sizlərə ham mana xudo nasib qıladı. Hozir ham mana kommentariyaga yozinglar, özingizlərni kirilardi. Aslan mana denovdan özümüzdi. Nima zemlyak. Jaydari bolalar. Da, podeshka qilish, bir yaxshi-yaxshi tilaklardan yozinglar do'stlar. Sizga ham katta rahmat. Siz adishi. Siz olmasangiz biz qayerdan olardik? Deyalak, maza. Endi mana o'sha haydagandek bo'ladi. O'sha haydagandek bo'ldim. Ha, bo'ldim. Siz bekorga sirozim Moskvadan Peterga chiqib ketmadingiz. Buradan Dalinakt'ı gördüm. Da. Kukul Gypsy'de bu kaçan olay. Tosta 5'te Rasha buladı etse, Vodki, Ziver topla buladı. Tosta 5'te top buladı, yarım sota işleydi. Bir sonra sonra kanser buladı. Biz Arslan'ı Basta'ya okurduk, yani Frank Bay Basta'ya. Kornun toldu saman koymaydı da, salat yesiz dedi. Frank Bay Basta degani. Kartoshka püre, stasyonla gelmedi ne oluyor işte. Evet, şunu oluş gerek de, o zaman. Yapıyor. Omadım. Şuna SMS kelyapti keyin. Pul tashab yormoqchi edim. Qaysi nomerga tashlashni bilmayapman dedi. O'tkirak aytadi. Men bu lavushkaga tushmayman, boshqa dedim dedi. Darish ko'tarmadim deb qo'yadi. Bular meni aldab, telefonni ko'tartirmoqchi dedi. Arslonbek, yoqimli taqa. Rahmat aka. Adishi. Men zakaz qilganimni ko'rdingizmi? Ha. Aka o'ylab qoldim, Surxondaryodan ham vegan chiqdimi dedim. Nima bu? Go'sht borku bormi? Qani go'sht ko'rmayman. Mana go'sht. O'tku. Endi siz bu o'tlarni go'sht deyapsizmi? Aka, молодец. Давайте, yutmasangiz bo'lmaydi. Bo'ladi. Yutuqqa erishish uchun bir narsadan ketmasa bir narsa bo'lmaydi. Siz xafa bo'lmang. Mana bunda shirin o'qitlardan kechdingiz. Yo'q. Osh bersin. Rahmat. Одним словом, Арсланбек, nima deyolasiz kuxna haqida? Вообще круто. O'zingiz qilgan krilishka. Krilishka obычно, yerda прям пустяшь такой. Ozgina har bitta sousda ta'mi chiqib keladi. Tukarish normal, sizga yoqdi. Lekin sizda o'ta zegim keldi, lekin yomg'irim keldi, ishqim ketdi. Qarang, qanday tozalab qo'yibsiz. Zato vitamin zataritsa qildim. Nima vitamin yedingiz lekin? Da. Avokado, brokkoli. Lekin go'sht ham bor edi, mol go'sht. Steak mumkin. Mumkin. Parxezdami siz, ne parxezdami? Steak polezno. Itoge, nima ish qilasiz, shuni ham aytib o'taylik. O'zi, vobshe-to, nima ish bilan shug'ullanasiz hayotda? Hayotda men universitetda ishlayman. Ha. Universitet sistemasi bo'yicha biz mana o'tkirakalar bilan birga ishlaymiz. Moskva Teacher universiteti. Menda Sankt-Peterburgdagi государственный промышленный технологий дизайн бор. Moskvada Moskovskiy pedagogik universitet bor.
Yağda pomoşnik prorektora, bir de rektor tanışım. Rektor bilan совместно ishlaymiz, bollarimiz hammasi. Bir de уже почти 200 tadan oshiq. Bu yildan boshlab ishlarim. Kiyserde 200 tadan oshiq student bo'ldi. A Moskvada 1200-1300 ta student bo'ldi. 15 tasiga diplom berdim. Получается, 1-chi kursdan boshlab 4-chi kursgacha kuryer qildi. Zaflanib ketarkan stajingiz. Yaxshida. Chunki siz eslaysiz, u qanday bo'lib kelganida, qay tarzda kelganini eslaysiz-da, u qanaqa bo'lib chiqib ketganini ham bilasiz. Kelganda juda qo'rqib, hamma joyga ham bir so'zda aytishga uyalib, shunaqa qilib yurgan bola hamma ham-da, masalan, bu odam boshqa joydan boshqa uydan boshqa uyga kelsangiz, bari sal tortinasiz-ku. La. Tortinchi bola qayerda-yu, aka diplom deb kelayotgan boshqa bola qayerda-da, kelib rahmat dedi. Men esimda ham yo'q, unda 1-chi kursdan 4-chi kursgacha kuryerlik qilgan bo'lasiz, mamman. Sizdan prima bo'l, gordost kelyapti. Yaxshida. Shuna bollar ko'p chiqyapti. Ha, lekin o'zim 3-chi diplomga uni hozir fevral oyida 3-chi diplom olishim kerak. Politex bakalavr, magistratura budjet, i politexga ham budjet to'qiganman, magistraturaga ham budjet bor. Ulixanovda diplom уже bor. Hozir politex magistratura zavodchikada, государственное управлениеda diplom olsam 3 ta diplom. Birinchisi bu texnikiy, ikkinchisi bu ekonomikiy, uchinchisi bu upravleniye. 3 ta soha ochiq. Qayerda? Qazirni bo'lsang, nima desam bo'ladi? Omad. Xudo xolasa hammasi boshqa. Siz bizni motivirat qiling, biz bo'lsak. Ha. Masalan, qarangda, tanishganimizga sizni ko'rsatib chiqib boshlaganimga ko'p bo'lmadi, 1 yil bo'ldi. Ну, зато siz X5 tasiz. Men bilan tanishganda qanday eding? Hozir qandaysan? X5 tasiz. Xuddi men meni qilgan ishimda siz уже более серьёзный уровень достигли. Yo'q, nima bo'lgan taqdirda ham omad. Xudo xolasa biz sizga ishonamiz. Mehmon qilganingiz uchun rahmat sizga. Siz ko'rganimdan xursandman. Kecha Moskvada edim, bugun mana Piterda siz bilan o'tirib qoldim. Tanish bilish bo'lgani shuni siz o'rda qarang. Da, da. Shunaqa do'stlar. Piterdan salom. Avtobusga ketaman deyapti. Mana toychog'im. Ha, kalt boshqacha. Ana o'z tushadimi aytdik-ku, yonadimi yo'qmi? Davay o'zingiz bir ko'ring. Sizniki zo'r bo'ldi. Tushunmayman. Nimaga unday? Qarang, prisoska bor-a, no при этом eshikini yopishini qarang. Nima kerak bunga prisoska? Mana bularning prisoskasi yo'q, при этом hech tushunmadim. Nemislar qiyin. Lekin они умеют делать вещи, да? Qarang. Mana orzuyim уже Maybach. Maybach. Да. Bunda aka siz orqada, da? Да. Unda hali не так уж ма себе не могу еще позволять. Өзім айдап жүрем, өзім көзім шампион. Экономия. Яхшы боринг, Москва. Давай. Көргенімнен хурсанмын. В любом случае. Келин, Питерде сізді достыңыз бар әр дайым. Давай. Сау. Көлі Арсланды ham кузатып ордым. Енді ол тоғры. Ішке кіремін. Авиакассада нима движение болыпты. Біз одно реклама қойтамын. Мен көп марта айтқанмын, қазір ham айтмақшымын. Yangi yilga yaqin biletlar patolog bo'lib ketadi, вообще qimmat bo'lib ketadi. Chunki ayni moment hozir biletlar olib qo'yishinglar bu anchalik yutasiz. Agar yangi yilda O'zbekistonda kutib olaman desanglar, так что shunaqa hozir ichkari kiramiz, yana narxni o'rnini bilamiz. Metro qayerda joylashgan aviakassam? Metro Prospekt Просвещениядан shuna chiqqanda торговый центр bor, Nord degan, shuning 2-chi etajida. Men просто hozir Nordni orqasidan kiraman. Mana shu торговый центрда. Har kun ishlaydi, undan ungacha. Moskvada ham bor, Piterdagi haqida aytyapman. Teslada yurib chiqaman. Aviakassamga keldim mana. Yerda yana shunaqa joy ochildi. Yangi ochiladi. Formaylar, yaxshimisizlar? Bilyaptimi? Assalomu alaykum. Qachon chiqadi bu video? Uje chiqadi ertangi. Xullas, ikkita ishchi kerak. Nimaga sizlarga faqat ishchi qidiradilar? Sankt-Peterburg shahrida, men bitta odam, bitta Moskvada. Yo, mana savol beray. Nima uchun faqat yangi ishchi qidiradilar? Endi har xil vaziyatlar bo'ladi-da. Kimdirga bizani nimamiz kollektiv, kimdirga oylik yoqmaydi. Hamma jizini. Yana oylik to'laymizmi? Qancha oylik to'laymiz o'zimiz? Xullas, agar. Yo, to'xtang-da. Qancha oylik olasiz? 2000. Realni ayting baho. Kuniga, har kuni. Kichi, qancha oylik olasiz? 2500. Ne, sifatni qat bir. 2500 5000gacha olsa bo'ladi. Nima uchun uni oladingiz? Prodaja yaxshi. Ha, biz bilganda u, kak siz bilan biz partnyor-ku, to'g'rimi? Siz qancha sotsangiz o'zingiz uchun oyligi shuncha ko'proq bo'ladi. Men o'ylayman, bu normalmi? Oylik yaxshi bu, yomon emas. Yo, shuning uchun to'g'ri. Yo, muammo oylikda emas, nach. Yo.
kimdir ya? Mesela bizden usluğu yok maşımın. Kanak usluğu. İşke bana odamla bilen işleş gire, yapırış madaniyata deydi. Çün türlü bir iş gire odamla giyini bizden auditoru sal kıyır yok ki. Yok, kıyın var. Ama bu Özbek bu. Özbek de. Hani kıyın. Kıyın mı? Ruslar bilan gaplashsanglar qiyin bo'ladi, ha, ruslar chunki haqqini talab qiladi, ruslar, ну, chotkida. Bizlanki ham haqqini talab qiladi. Yo, endi siz aytyapsiz-ku, salgramlar o'rdagansiz. Yo, aytmoqchi bo'lganim, qaysi ma'noda qiyin? Bitta gapga noto'g'ri ma'noda tushunadilar. Yo, bo'lmasa, o'sha telefon qiladi, aka deydi, ana kassaga 18000 ka, nima uchun senga 25000 deydi? Tushuntiraman deguncha yo, nimaga shunday? Masalan, bizda qimmat. Shuni ham tushuntiringmi bo'lsa? Har xil situatsiya bo'ladi. Masalan? Masalan, sistema kim bizada ofitsiant ishlasa, hamma mana shaharda nechta ofitsiant avtokassa bo'lsa, biz ko'rgan narsa ular ham ko'radi, balki 500 so'm farq qilar, lekin 1000 so'm farq qilmaydi. Biz aytgan narxda ketdi. Qolgan avtokassalarni yomonlamoqchi emasman. Bir ikkita avtokassalar bor, arzon aytadi, chaqirib oladi klient. Kelgandan keyin bu Ilyo aka huzur ko'tarib ketdi. Kino qiladi. Biz uni kino qilmaymiz, borini aytamiz. Og'aylar, hozir danima men shunday sistemaga shuni ko'rsatyapti. Onlayn olmoqchi bo'lsangiz, mana nomerlarimiz, pasport tashlang, onlaynni aforma qilib, biletingizni rasm tashib qo'yamiz. Shunday. Biz odamlarni harakat qilamiz aldamaslikka. Bir qilaman aldab aka, yigit sallaga 18000 deyapti qanaqa deydi. Endi xullas bizga ishchilar kerak. Xullas ishchilar kerak. Professional bo'lsa mana aytayapti. 2000 dan 5000gacha topadi. Профессионал. Эш топасызбы? Э? Мисалы. Агар начинающий болса, русчаны билиш керек, документи болуш керек, патенти, бемало келишкасын үйрөтөбүз. Башлангыч 1,5 миңдан 3 миңге топса булар. Камроо ойлой чыгат, уже үйрөнгөндөн кийин, хамма системага түшүнгөндөн кийин, өзү үчүн мүтлек кылат. Короче, хам ишти үйрөтөбүз, хам пулун беребиз демокчусуздар. Кот шундай. Kim o'zini ustiga ishlamoqchi bo'lsa, bu ham bitta kasbda. Agar yaqinda turlarni ham organizatsiya qilaman, turlar, ular, balbada. Boyalar ko'p, xullas o'ziga uchun hayotga kerakli narsaga oladi ko'p narsani. Ya'ni shunaqa bo'la qidiryapti, telefon, ekran, mana nomerlar, shu nomerga telefon. Bu yerdan telefon qiling. Pastkaga ham olamiz bitta yaxshi tushunayotgan odamni, Peterga ham olamiz. Bu kema Aurora muzey. Revolyutsiya shu kemadan boshlangan, shu kema otilganda. Kemaga kirish edi. Necha yil amir Peterda yashayman-u, kirmagandim bir umrda. Hozir как раз Moskvada mehmonlar keldi. Ularni olib kiryapman, o'zim ham shu bahona aylanaman. Voyenni kema, Moskvada mehmonlar. Bugun keyin tanishtiraman. Ux, bu joy zo'r ekan lekin. Вообще чиройли joy. Уже Невая muzlabdi. Блин, mana shulardan otishgan qarasizlar. Pushkala. Пошел из камсла. Ты пчела, я пчеловод. А мы любим мёд. Ты пчела, я пчеловод. А мы любим мёд. А мне повезёт. С тобой мне повезёт. Это наша тусовка. Да. О. Все, остаёмся. Да. Вот раньше такой был, да, Санкт-Петербург? Смотри, вот. Вот. Нифига, какая панорама. Ни хрена себе. Вообще, это круто. Да. Это вот с корабля. Это вот большая аврора, вон на реке плывёт. Угу. Это просто корабли. Нет, мы. Вот, да. Вот и корабль ищет. Хама нарсан, көрсетсам, кей. Экскурсия кей мэсэлэ кей. Оно того стоит, бір келіп, кетсайлы бөлады. Кіріп, беймалу. Улас, хама нарсан, көрсету бөтірмейма. Өзгілер амбір келіп, бу корабльді. Демак, көрилі. Көп нарсаны, эстсайлы, көрсайлы бөлады. Нахай. Витя, пару слов про корабль. Чёткий корабль. Я бы себе такой хотела корабль, чтобы был. У нас во дворе такой стоял. Защищал нас. Защищал нас. Ну как Питер? Питер холодно, красиво. Не, мы во сколько раз были в Питере, ни разу не гуляли вот так. Сегодня вот с 7 утра ага. Вот ощутили вот кайф.
Ну еще надо в театр сходить еще, допустим. А еще, короче, всем посоветую, кто хочет серьезно подойти к этому вопросу, нужно заранее найти себе гида, который знает все. И, короче, прям несколько дней выделить и каждый день ходить вот от самого начала, чтобы он всю историю вот рассказал, все-все-все-все-все, чтобы не кусками вот так, а именно как бы последствия. Рассказали. Советуем ходить самим, вот как вот мы ничего не поняли, прошли, вышли, да. Такие, нормальный корабль. Корабль нормальный. Корабль хороший. Серый корабль. Да, классно, особенно если не знаешь историю. Хорошо было бы ее учить вот так, наглядно. Самое главное, уже Аврора дэм бульдик. Bizde dün galış gel. Yeni yıl aşuşayca. Bir restoran ya. Ne takoy? Et şu takoy. A, вот это надо давить, да? Получается. Я автомат заливаю какой-то соус. И вот ее надо, если выливаешь, я... Вот маленький помидорчик сейчас. Давай, ты первый ешь. Если тебе понравится, значит мы тоже будем есть. Дороже помидор. Это сыр.